1987-yil 30-mart kuni siz ko'rib turgan Alyaskaning mana shu samolyoti tepaga ko'tariladi va jahon aviatsiyasining tarixida bo'lmagan voqea sodir etiladi. Chunki o'sha payt bu samolyotning ustiga katta baliq tushib ketadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Atabek TV kanaliga va Alyaskaning aeroportiga xush kelibsizlar. Butun hafta davomida men sizlarga Alyaska haqidagi eksklyuziv videolarni ko'rsatib berishga harakat qildim. Endi esa aeroportga keldim va samolyotga o'tirib o'z uyimga, ya'ni Nyu-Yorkka ketmoqchiman. Umid qilaman, mana samolyotim ustiga hech qanaqa baliq tushib ketmaydi. Tushib ketsa ham undan ko'ra mana chimaralarimga tushib ketsin, chunki Alyaskaning baliqlariga gap yo'q. Do'stlar, demak, mana shu hafta davomida Alyaskaning ko'plab shaharlariga bordik. Ya'ni Palmerga ham bordik, Anchorage'ga ham bordik. Qolaversa Kenai deb nomlangan daryolarda uchdik. Demak, u yerda har xil demak maxsus bir kemalarda demak biz sayohat qildik. Qolaversa Husky kuchuklarini uchdik va kvadratsikllarda yurdik. Bilasizlar, kvadratsikl har qanday o'rmon, botqoq va ko'llarda bemalol yuradigan transport vositasi. Rafting bilan shug'ullandik va mana shu hamma videolarni men sizlarga shu kunlari Mr. Otabek TV kanali orqali eksklyuziv tarzda taqdim etishga harakat qilaman. Men esa hozirda samolyotga o'tirib, o'z uyim Nyu-Yorkka qarab yo'l olishim kerak. Hurmatli do'stlar, demak, xudo xolisa barcha videolarni ko'ramiz va sizlardan bir iltimos. Mana shu videoni tagida Amerikaning qaysi shtatini ko'rsatib berishimni xohlaysiz? Yaqin kelajakda iltimos, mana shu shtatni nomini ushbu videoning tagida yozing. Qaysi shtatni yozmasligingizni iltimos qilaman. Kaliforniyani yozmanglar, chunki Kaliforniya haqida ko'p video qilganmasligi. Demak, Pensilvaniya haqida, Nyu-York haqida, Nyu-Jersey haqida, Tennessee haqida, qolaversa Florida haqida, Chicago haqida yo'q. Chunki mana shu 7 ta shtat bo'yicha men sizlarga juda ham ko'plab videolar qilganman. Endi o'ylab ko'ring. Amerikaning qaysi shtatini ko'rgingiz kelyapti Mr. Otabek TV kanali orqali. Kelishdikmi? Demak, iltimos, mana shu videoning tagida o'sha shtatni nomini qoldiring va eng ko'p uchragan shtat nomini biz inobatga olgan holda keyingi safar aynan o'sha yerga qarab yo'l olamiz. Demak, nima yamdirdim? Ko'rishguncha Alyaska va assalomu alaykum, qishlog'im Nyu-York.